Assalomu alaykum, hurmatli xaridorlar. Xudo xohlasa, mana yana keng assortimentda gul подставка larimizdan tayyor holatda qilib qo'ydik. Bu tomonda ko'rishlar mumkin. Temir karkasli gul подставка larimiz 9 tali, 4 tali hamda 3 tali. Bularga порошковой краска sepilgan, yaxshisidan порошковой краска ni ma'lum miqdorda gradusda quritiladi. Bemalol og'ir gullayni, Xudo xohlasa, ko'taradi. Asosiy doskalari 25 ga 25 bo'ladi. Xo'p, bu 9 tali, 4 tali hamda 3 tali narxlari: 9 taligini narxi 850 ming so'm, 4 taligini narxi 550 ming so'm, 3 taligini narxi 350 ming so'm chiqadi. Xo'p, bu tomonda ЛДСП laminatdan bo'lgan gul подставка larimiz 7 tali, 12 tali, 5 tali hamda 3 tali bo'ladi. Xo'p, bu ham bemalol tabiiy gullaringni ko'taradi. Narxlari bilan tanishtirib o'taman. Xo'p, 7 taligi 300 ming so'm chiqadi, 12 taligi 400 ming so'm, 5 taligi 250 ming so'm. Bu 5 talik hisoblanadi. Стойка larga 4 ta ketadi hamda o'rtasiga 5-gul, kichkina gul sig'adi. Bu tomonda 3 talisi, bunisini narxi 150 ming so'm. Keyin bizda shunaqa 360 gradusga aylanadigan oynali полка mizdan bor, har doimgidek sotuvda. Рост i 1,66, diagonali 50 sm bo'ladi. Bemalol 360 gradusga aylanadi. 5 dona полка si bo'ladi. Xohlasalaring, kitob javon yoki oyoq kiyim teradigan qilib, parfyumeriya qo'yadigan qilsalaring ham bo'ladi. Oldi oyna bo'ladi. Endi biz shunaqa вешалка larni ham yo'lga qo'yyapmiz, Xudo xohlasa. Bunga endi laminatlarni joylaymiz. Xo'p, buni ham narxi 900 ming so'm chiqadi. Kiyimlaringni ikki tomonga ilaverasizlar, bu tomonga sumka yoki oyoq kiyimlaringni qo'ysalaring bo'laveradi. Garderob sifatida balonli ножка qilamiz buni. Xo'p, buni narxi 900 ming so'm chiqadi, buni ham narxi. Xo'p, kimga shunaqa sifatli gul подставка lar zarur bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. ЛДСП laminatli 7 taligi 300 ming so'm, 12 taligi 400 ming, 5 taligi 250 ming, 3 taligi 150 ming so'm chiqadi. Xudo xohlasa, tayyorlari hamisha bo'ladi. Bog'lansalaring, chiroyli narxlarda qilib beramiz. Viloyatlarga shunaqa qilib упаковка qilib, tayyor yig'iliq holatda boradi. Manzilimiz Marg'ilon shaharni o'zida, 12 ta viloyatga доставка si bor, faqat pulli bo'ladi. Uydan olib ketsalaring, shu narxlarda olib ketsalaring bo'ladi.